Salimboyning og'ir betobligi va xorijga chiqib ketgani haqidagi mishmishlar haqiqatmi? Tadbirkor Salim Abduvaliyev Qirg'izbayevich bilan bog'liq mishmish xabarlar tarqaldi. So'nggi kunlarda uning og'ir betobligi va davlatni tark etgani haqidagi xabarlar keng tarqalgan. Ammo 7news.uz'ning ma'lum qilishicha Salimboy hozirda Toshkentda va soppa-sog', shuningdek manba uning faoliyatiga ham to'xtalib o'tdi. Ta'kidlashicha u hech qanday jinoyat ko'chasida yurgan shaxs emas va uning qo'li qonga botmagan. Shu kungacha Salim Abduvaliyev biron marta ham jinoiy javobgarlikka tortilmagan. Shu bilan birga u 20 yildan beri Milliy Olimpiya Qo'mitasida yuqori lavozimdagi davlat amaldori, sport kurashlari assotsiatsiyasi rahbari ekanligi, Yunon-Rum va erkin kurash yo'nalishida 5 karra O'zbekiston chempioni bo'lgan sobiq sportchi ham ekanligini eslatib o'tilgan. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizning sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va meda xurtlarini yo'qotib, 10-15 kilogramga semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqtoq va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib, press chiqarmoqchi yoki 1 oyda 10 kilogram yozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. O'ttiz mamlakat vakili ishtirokida kuylangan O'zbekiston madhiyasi. YouTube'dagi videobloger Davron Alijonov boshchiligidagi Tiazel Tiam jamoasi O'zbekiston mustaqilligining 28 yilligi munosabati bilan so'nggi 1 yillik sayohatlar davomida tayyorlangan video sovg'ani taqdim etdi. Videoda jahonning turli mamlakatlarida istiqomat qiluvchi turfa millatlarga mansub insonlar O'zbekiston madhiyasi so'zlarini aytayotganini ko'rish mumkin. Blogerlar ushbu video parchalarini jamlab, O'zbekiston madhiyasining dastlabki 2 bandini hosil qilgan. 41 ta so'zdan iborat 2 bandni kuylashda Tailand, Buyuk Britaniya, Jamayka, Xitoy, Irlandiya, Turkiya, Marokash, Germaniya, Qozog'iston, Misr, Portugaliya, Livan, Singapur, Hindiston, Shimoliy Koreya, Peru, Janubiy Koreya, Jazoir, Argentina, Braziliya, Malayziya, Yaponiya, Pokiston, Mavriki, Uganda, Chad, Seyshel, Orollari, Ispaniya, Keniya, Tunis mamlakatlarida istiqomat qiluvchi fuqarolar qatnashgan.